Assalomu alaykum, do'stlar. Alaykum assalom ana. Ha, bugun ko'lga kelganmizda. 31 mi bugun? Ha? Bugun 31 avgust. Mustaqillik bayramini nishonlayapmiz ko'lga kelib olib, ha, katta ko'lda. Главный rollarda mana Bahodir jo'ramiz shashlik pishiryapti. Bahodir Usmonov. Ha, Sunnat jo'ramiz. Ha, bittasi qochib yuribdi, videoga olmadi, so'kinib. Mana qolganmi? Uni tagi. Ha, o'g'lim. Hali bor. Bugun bayram. Shunga qo'yaymi? Cho'p qo'yib. Ha, men. Neresi var ki? Qilish kerak hozir uni. Hozir bu yerda bir-birini tushunmaydigan prikollar bo'lyapti.